Albatta e'lon qilish kerak. Qachondan beri obunachilarimiz kutib o'tiribdi. Bo'ladigan ishni tez tez qilish kerak. Unda tayyor bo'lsak, boshladik. Kutganmidingiz? Tayyormisiz? Agar tayyor bo'lsangiz, biz boshladik. Angrendagi top 4 ta mashhur blogerlar tomonidan biz o'zimizning gift konkursimizga start berdik. Agar siz biznes egasi yoki shaxsiy brend egasi bo'lsangiz va Instagram sahifangizni rivojlantirishni xohlasangiz, u holda biz sizlarni hamkorlikka chorlaymiz. 10 ming garant, 15 ming prognoz bilan jonli, aktiv, real xaridlarga tayyor bo'lgan auditoriya sizni kutmoqda. Undan tashqari sizni like time, comment time, story time kutmoqda. Hurmatli sponsorlar, shoshilamiz. Joylar soni cheklangan. Hozirdan harakat qilmasangiz, imkoniyat boshqa kimgadir ketadi. Homiylik uchun quyidagi akkauntga murojaat qiling.